Мәсәлән, печенье бер бітті. Печенье бер бітті. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракату. Бұлдар өз каналының күзәтушілері. Бүгін яна анам ханаданыға тәшриф бұйырдык. 2024 елнең 8-нче июль санасы да мен бүгін нима аям кичкене неварасы дисем, бундан башка неварасы бар халы. Ха? Кичкенечәсе. Шу анамның xonadonida mehmondamiz, xudo xohlasa. Bugungi rolikni qilishimdan maqsad aslida bu tug'ilgan kunni ko'rsatish emas. Rosa ham ko'pchilik kechagi Sitorani Jizzaxga olib borganimda onamni so'rashdi, ayangizga o'rganib qolibmiz, iltimos bizga onangizni yana bir bor ko'rsating, tez-tez ko'rsatib turishingiz. Ha, ha, ha. Siz so'rayapti-da, ya, obunachilar so'rayapti. Mana onam qarang, qanaqa kamtar inson, meni nimamni ko'radi bular, nimamni so'raydi deydi. Endi u kuni hovlingizda rolik qilganimda o'zi ham kommentariya yog'ildi-da, ya. Shunaqa yog'ildi, keyin ana bankka nima qilgansiz-ku, men bilan, men kelgunimcha, ishdan kelgunimcha tayyorlandingiz-ku, o'shani bu yil o'zi 1 yil bo'lyapti u syomkaga, lekin hozir har kuni o'sha bankaga nima kelyapti-da, ya. Kommentariya kelyapti, ona xonni umri onaxonni umri uzun bo'lsin. Bizga yana bir bor ko'rsating, onangizni ko'rsam onamni ko'rganday bo'laman. Meni onam o'tib ketgan. Onangiz bizni ham duo qilsin deb rosa ko'pchilik so'rashganda, aya, shuning uchun sizni bugun olaman. Nima tilaklaringiz bo'lsa, kuzatuvchilarga, meni obunachilarimga bildiring. Ularni ham duo qiling. Ayniqsa musofirda yurganlarni duo qilar ekansiz. Musofirdagilar aytayapti, nega bizni hech eslamaysizlar, nega bizni duo qilmaysizlar? Moskvada, Rossiyada, nima Rossiyan uzoq-uzoq joylarida ham O'zbekistondan borib biz meni kuzatayotgan obunachilarim bor, ona. Shuning uchun duo qilasiz. Sulaymonjon, sen nariyoqqa o'tkinda, men enangni yaxshi ololmay qolaman agar. Keyin kelasan. Choyga ehtiyot bo'lginda. Hozir onamkida mazzaq, mana men yaxshi ko'rgan salatni mana tayyorlabdi kelinimiz, qo'l dard ko'rmasin. Endi yeb boshlagdim, esimga tushib qoldi yana, mana somsa yeyman hozir. Mana jaydarigina onamni xonadoni juda ham oddiy o'zbek, hammani xonadoniga o'xshagan jaydari xonadon va men buni ko'rsatishdan hech qachon uyalmayman. Men shunday onam borligidan faxrlanaman. Haqiqatdan, yana jiyanim tasdiqlayapti, haqiqatdan ham onam meni boyligim, davlatim, meni shu darajaga yetishimga, meni shunaqa darajaga yetishimga avvalo Alloh, keyingi ikkinchi o'rinda onam turadi. Onam duolari asraydi meni doim. Hozir sizlarni ham xudo xohlasa hozir onam duo qiladi. Aya, so'rashing obunachilar bilan. Assalomu alaykum obunachilar. Hammalaringizga salom. Yaxshimisizlar? Hammalaringiz sog'-salomatmisizlar? Tamam. Bo'l, ancha tamam chiqib qoldi. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Bo'l. Mana bugun kichkina nevarachamni tug'ilgan kuni. Birga kirdi. Xudo ish qilib ali bo'lsin, katta bo'lsin, sog' bo'lsin. Ha, aytganingiz kelsin. Tomog'ingiz qichib qoldi. Choy ichvarasizmi? Hozir endi allergiyasi bormi? Ayamni ham cho'tta tomog'i gapiraman deganda. Musofirda yurganlarni ham bir eslab duo qilib bering. Hammaga sog'lik, salomatlik. Mana musofirda yurgan og'ayin qarindoshlar, urush qilib hammasiga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Hammasi yaxshi kunlarda uylariga eson-omon sog' salomat kelsin. Musofirdagilar. Tamog'im. Shunday. Ya'ni nima deydi, hozir onam o'zi uncha kamera oldida gapirishga uncha usta emas, lekin onam nomida men ham duo qilaman. Har qanday o'zi odamni duolari ijobat bo'ladi. Albatta ularni topgan tutganlariga faiz bersin, barokat bersin, halolidan bersin. Nimaki niyat qilib ketgan bo'lsam musofirga, ilohim o'sha niyatlariga yetib kelishsin. Hammani Allohim o'zini panohida asrasin. Hozir endi mana jiyanimizni tug'ilgan kunini nishonlashni boshlaymiz. Mana Sulaymon, mana Shahina. Shahina, assalomu alaykum. Ammamni obunachilar deqani?
Ammang 42 mingdan oshdi obunachim, aya? 42 mingta odam kuzatyapti meni. 42 ming. Ha, 42 ming ka. Sulayman seni. Olaman yaqinda. Xudo xohlasa. Yo, endi olaman. Kumush knopka olar ekansiz, amma deyapti. Starasini so'rashmaysanmi obunachilarga? Agar 1000 bo'lsa, yo'q. Ha, qarayapti mana, jiyaniga qarayapti, mana jiyanni yaxshi ko'radi. Nima? Hozir ayam so'raganlaringiz uchun chiqardim-da. Shu topda onam tomog'i ham qichib qoldi. Ha, aya. Nima gunday bo'ldi? Tomog'i bilmayman. Bitta noy edi, shu noy qichib qoldi. Rosa ko'pchilik o'zini onasiga o'xshatasiz sizni. Hamma aytadiki, yuzidan nur yog'ilib turadi onangizning deydi. Nur yog'ildi. Yo'q, aya. Endi baribir yildan yil ana bo'layapsiz-da, baribir endi yoshingiz ham 73 ga kiryapsiz. Yoz yoqmadi deyapti. Baribir yosh o'tgandan keyin ko'p kasal bo'ladi-da odam. Lekin sizni rossa ko'p odam duo qiladi, aya. Har kuni kommentariyaga onangiz bor, davlatingiz bor. Yaxshi ham onangiz bor ekan. Mana kelguningizcha shuncha bankani narsalarni yuryapti, qarashyapti. Shuncha yoshga kirishiga qaramay deb rosa ko'p odam duo qiladi, aya. Voy, sizga tayyor qilay. Voy, voy, jiyonim. Voy. Umri uzun bo'lsin. Akasini urdi, urish kerak. Ha, yo'q. Akasi qo'rqitgan. Mana nima bor-ku? Kaktus shunaqami? Ha. Qayerdan oldilaring uni? Ey, xudoyim. O'shandan olib ketdi-da, bular boyagi bunday kaktus bor-ku, ey, qimirlab ketadigan kaktus chaqaloqchalar. Olib kel qani. Yo'q, bu ko'rmasin. Yo, unga ko'rsatmaymiz. Hozir ko'rsataman. Attini ko'z. Mana bu narsadan bugun mana qara, kep-kep tug'ilgan kunda ham shunday qilasanmi? Katta akasi, ana shumtaka jiyanim bor mana Bunyod degan. Bilasizlar, hamma taniydi. Ana. Ana, to'g'ri so'rashyapti. Chunki menga nona borasan har doim. Ha? Menga mana shu lozim, meni to'xtatolmaydi. Ha, mana shu yomg'irda ham, qorda ham, issiqda ham doim amma deb ikkita issiq non kechada oldim kuni obardingmi? Obarib, meni yo'qladi. Mana bu bilan men jiyanim, mana 1 yoshga kirgan jiyanimni bugun mana katta akasi qo'rqitibdi-da, shunga bular buni urishyapti, sen qo'rqitding deb. Bu yomon narsa ekan, ey, buni chaqaloqlarga ko'rsatmanglar, ey. Qarayapti. Hadi shu yuragi sezadi. Ha, ha. Avval uyqusi keldimi buni yo? Uxlamaydimi? Mana shu yerda bugungi roligimni yakunlayman. Nima o'qit bugun aya? Voh, manti ekan mana obunachilar. Ayamga kelganimda voy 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 voy, qanday yaxshi. Manti, somsa, salat mazza qilaman-da shu yerga kelgan. Ayniqsa birov pishirib bergan yoqadi menga. Sizlarga ham yoqadimi, hurmatli kuzatuvchilar? Yakunlashdan oldin. To'rti bor hali. To'rti bor ekan. Nima qilamiz, davom ettiramizmi? Davom ettiring avval. Ochib qo'ysin. Obunachilar. Yo, eriydi. Keyin. Bu yetti bo'lsa, 3000lik, yo 2000lik, yo 1000lik bo'lib qolmasin. Video, ha? Ha. Davom etishni xohlayman. Kechqurunab tushadi. Oz videoni yakunlamoqchi edim, mana jiyanim aytyapti, amma yakunlamang, to'rti ham bor deyapti. Kam bo'lib qolmasin deyapti. Mana qarang, qanaqa chiroyli to'rt. Voy bu. To'rt juda chiroyli. Hozir fonarni yoqayman, Alexning svetini. Bu невозможно выключить deyapti. Hozir. Mana to'rti. Voy. Salatni qolgandan berar ekansizlar-da menga. Ha, hamma sizga. Ayamga kelsam nimalardir olib ketgim kelaveradi-da, hamma narsa bo'lsa ham. Ayam xolodilnigi. Ha, Shahina, berasanmi menga? Ha? Ukang tug'ilgan kuniga ana yo'qmi, sherper yo'qmi? Ha? Aytmaysanmi? Bironta sher bilasanmi? Ha? Bilmaydi. Biladi. Nega bilmaydi deysan? Sen bilmaydi desang. Bilasan-a? Qani aytchi? Aytchi? Qani, yangi yil bo'lsa ham archa qorbobo haqida bo'lsa ham bo'laveradi. Bilmaysanmi? Hayajonlanyapti, hayajonlanyapti. Menda sher yo'q. Mana tashqarida, mana chiroyli manzara-ya. Mana onam, mana mazza tashqarida.
sağlıklı. Şu payda tilek bildiremem degen de ayamım ana qıp qaldı. Mana. Mana onam o'sha sizlar aytgan o'sha nurli yuz. Nurli yuzligim farishtam meni, jannatim meni. Borim, yo'g'im. O'taman joyimga, ana qarang nimalarni qarang ana nima. Makkayni qarang ana o'si. Sitara inasini oldiga kel, men videoni yakunlamoqchi edim, yakunlamay turayki. Qani inangni oldiga o'tirchi. Ana ko'rmasin. Ko'rmasin, qo'y qilma unday qo'rqadi. Ha, egzaminlar haqida gaplashinglar. Men o'tir. O'tir. Sen ha, o't bu yoqqa, o't. Otdan qolma, baytalim. O't. Ina hammani birday yaxshi ko'radi. Inang bag'ri keng ana. Mana kukkanak nevarangiz kelib o'tirib oldi, qarang. Men kukkana qilsam hech kim chidolmaydi. Talashotda bo'ladi. Men o'z hammasini yaxshi ko'raman. Varin. Sulayman, seni yaxshi ko'raman. Hammani yaxshi ko'radi inasi. Endi hamma sig'maydi inasi qo'yniga. Hozir o'z hammang u yoqqa, bu yoqqa o'zim o'tirib olsam ham bo'ladi. O'zi aslida sen ham, sen ham pisht, pisht. Meni onam deb, ha? Ana kichkina, kichkinacha kulyapti. Ana imininik bir uxlab tursin, keyin o'ziga keladi. Ana yaxshi ko'radi. Opasini yaxshi ko'radi biz. Apa keldim, bayaq. Shu nima, buni ham yakunlama deding, baribir yakunlayman. Keyin yaxshi o'tiramiz. Hozir men shu bugungi fursatdan foydalanib, aya Dilraba, seni bolang, ayamni nevarasi, meni jiyanim bo'ladi. Bu bola ilohim katta bo'lganda eng birinchi o'rinda solih farzand bo'lsin. Esli, xushli oilasiga, onamga, otasiga, onasiga, eliga, yurtiga xizmat qiladigan yaxshi yigit bo'lib yetishsin, aya ilohim. Shunday bo'lsin. Boshqa nevaralaringiz qatorida. Hozir odam kelmasdan turib, chin qalbimdan nima deydi, qalbimdagi bor yaxshi ezgu tilaklarni shu nevarangizga tilayapman. Qolgan nevaralaringiz ham sog' bo'lsin. Hamma nevaralaringizni baxt kamolini ko'ring, aya. Ilohim rohatda yuring. Mana shularni rohatini ko'rib, mana katta nevarangiz kirib ketdi o'qishga. Bular ham Xudo xohlasa Shohruxni yo'lini berib, bular ham kirib ketsin o'qishga. Mana shu Azizbek jiyanimizni ilohim umri uzun bo'lsin. Bular nima deydi? Ukam bilan birgalikda kelin rohatini ko'rib yursin doimo. Ularni qatorida siz ham, siz bizga bosh bo'lib yuring, aya. Shunday bo'lsin inshaalloh. Sog' bo'laylik hamma. Hamma sog' bo'lsin, tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin, katta yigit bo'lsin. Azizbek ham. Ha, nima? Nima niyat qilgan bo'lsalar, ota-onasi shu niyatiga erishib yurishligi nasib qilsin. Hozir men uxlamayman deb injiqlik qilyapti, Shahina. Ha, sizning ham umringiz uzun bo'lsin. Bugun mana shu yerda endi roligimni yakunlayman, keyin bemalol o'tiramiz. Mantiq ekan bugun onamnikida. Haligi u kuni kuyongiz aytdi mantiqi deb, men aytdim, "O, yana davlinim oshib ketsa-chi, u kunga o'xshab qila olmayman, o. Egilsam davlinim oshyapti" dedim-da, mana onamnikida bugun mantiq ekan. Tug'ilgan kunda Xudo xohlasa mantiqxo'rlik qilamiz, somsaxo'rlik qilamiz. Oshimiz nimalarimiz. Tug'ilgan kunni mana shunday qilib, hozir mehmonlar ko'paymasdan, kelmasdan turib, shom mahali bo'ldi. Olayapman bu rolikni. Hammalaringizni xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik tilab yakunlayman. Allohga omonat bo'ling. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.